Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilarim. Allohim rozi bo'lsin. Boringizga shukr azizlarim. Sog'liq bo'lmadi bir ikki kun. Endi bir kun unday, bir kun bunday o'tamizda shunday. Chunki bu sahr o'ynatib qo'ymaydi-da bolalarim. Dard ekanda bu ham. Mana shunaqa o'zini ko'rsatib qo'yadigan joylari ham bor bu kasallik. Xullas bu video qilishimdan maqsad noto'g'ri tushunmang, yopishib qoldinglar. Bizga shunaqa odat borda, bitta mavzuga yopishib qoladigan. Unday emas. Dilbar bilan Yulduzni bilib-bilmay qattiq ranjitib qo'yibman, o'zim bilmagan holatda jahl ustiga qattiqroq video qilgan ekanman. Qilganman shekilli. Qizlar menga qarshi video qildi. Do'q-po'pisalar bo'ldi. Tahdidlar bo'ldi. Ana mo'ylovli bolalar bilan ro'molli xotinman edim. Shunga naya qarasang ko'cha ham deb o'ylaysan. Mayli qizchalar ko'cha bo'lib ketibdimi ham dedim. Vajohat kuchli. Mayli, lekin o'zgarish bor. Dilbarjon, Yulduz, yaxshi ko'raman bolalarim sizlarni. Men nimani istayman? Ayolni hech kim tahqirla olmasin. Siz ham qizlar ayol bo'lasiz bolam bir kun. Qizlar O'zbekistonni farzandisiz bolam. Bizlar kabi ayolsiz jon bolam. Hech bir ayol, hech bir qizimizni tahqirlashini istamaymiz. Eng yomoni o'zimiznikini o'zimiz tahqirlaymiz. O'zimiznikini o'zimiz ermak qilamiz. O'zimiznikini o'zimiz masxaralaymiz. Shu qattiq botdi, jonim qizim. Qayta murojaat qilib endi bachkanalashib maydaga bo'lishni istamayman. Men aytmoqchiman, o'sha videoni o'chirdim. Chunki qalblaringizga qattiq tegibdi bolam. Men ham erta o'limim bor bolam. Erta Allohim oldiga javob berishim bor bolam. Erta qabr azoblari degan gaplar bor bolam. Sen ikkita ko'ngli yarimni dilini og'rituvding onasi bilan qo'shib degan paytman. Nima deyman? Shu uchun bolalarim, qizlarim qalbingiz og'rimasin. Allohga shukr, mana tanqid ham kerak. Anoyi ham kerak, nima negativ ham kerak bolam. Chunki biz bir-birimizga aytishimiz kerak. Yoshimiz katta bizlarni bolam. Qizim, mana bu ishni qilma. Mana bunday qo'pol gapirma. Mana bunday so'kinib chiqma. Uying qayerga desa palon joyga. Yana nima? Qo'pol gaplaringiz bor bolam. So'kinsanglar otang deb so'kinayotgansizlar. Shunaqa bolam. Prima ayol kishi efir orqali butun olam ko'radi bolam. Endi uzrda endi bo'ladi-da. Ana shunaqa qo'pol gaplar bo'lmaydi bolam. Yani Toshkentlik qizlarni mayli, men Toshkentlik qizlarning tarafini olib paxta qo'ymoqchi emasman. Bolam erta xafa qilib qo'yadi-da bir joyga ishlasa. O'sha Toshkentlik qizlar o'ziga qaraydigan, har kun cho'milib yuradigan, orasidagina ilmli, bilimli o'qiydi, hammasi o'qimishli, hammasi o'zini mashinalarda yuribdi. Ba'zi bir erkaklar minmaydigan mashinani Toshkentlik qizlar minib yuribdi, jon bolam. Yomon qilib qo'yadi. Yana chiqishga majbur bo'layapman. O'sha sizni kulib videoga olayotgan bolalar o'ylasa bo'lardi. Bolalarim bunchalik emas. Endi Dilbarni videosini chiqarayotgan yigitlar, mayli qancha qudratga ega bo'lsalar ham, eng qudratli, kuchli, buyuk zot Allohim. Allohdan qo'rqaman men. Boshqa hech kimdan, hech qachon qo'rqmayman. Chunki Allohdan, o'zgadan qo'rqishim uchun men juda noto'g'ri yo'ldan yurishim kerak. Alloh asrasinki, tavba qildimki, astag'firullohga. Men vatanimni sevaman. Vatanimni kelajagi, bizni kelajagimiz bo'lgan shu yoshlar uchun kuyinadi odam, gapiradi odam. Onamiz yoshimiz 60 ga boryapti. Bolam unday qilma, bunday qil ishga haqlimiz. Chunki xalqqa tashlanadigan har bitta video xalqni fikrlashiga va xalq fikrini bildirishi kerak bo'lgan joyga men ham xalq sifatida fikr bildirishga haqliman. Qayta aytaman bu gapni. Xalq sizga chiqib fikr bildiryapti. Men ham xalqman, men ham insonman. Alhamdulillah, men ham ayolman, musulmonman, muslimaman, behisob shukr. Demak, o'sha kerak emas. Biz ham o'zimizni himoya qilishimiz kerak. Dilbar bilan Yulduz o'sha shu yurtning farzandimi? Bizni yurtning farzandimi? Demak, biz o'zim ayolmi? Ayol bo'lib turib biz o'zimizni himoya qilishimiz kerak. Men shularni ayol sifatida hurmat qilishni istayman. Tahqirlanishini, masxara qilishini emas. Siz olayapsiz. U qizcha Yulduz yana bir nimalar deb yoraman-da sog'liq haqida. U qiz mayli
bilib bilmay o'ylamay toshkentlik qizchalar haqida lishni gapirib qo'yyapti. U qizchalar bironta jahli yomonrog'i bir joyga xafa qilib qo'yishi mumkin. Urmaydi, so'kmaydi, shunaqalari bor. Jahli ustiga xafa qilib qo'yishi mumkin. Yana o'sha qizchalarga zulm bo'ladi. Siz tirjayib kulib bemalol olyapsiz-da, Yulduzning videosini qo'yib yuboryapsiz. Bolalar qilmaylar bu ishni. Yulduz bilan Dilbarni har xil holatda videoga olayotgan bolalar, ismingiz nima edi? Azizmi, Azimmi, jon bolam? Qo'yinglar, Xudodan qo'rqinglar endi. Men bu videoni qayta mavzu Dilbardiki bo'lib qolishini istamayman. Meni mavzuyim Dilbar, meni butun fikr xayolim Dilbar bo'lib qolmaydi. Shunchaki men Dilbarga aytayapman, Yulduzga aytayapman, qizlarim, sizni qalbingizda og'ritgan, sizga qattiq tekkan o videoyimni o'chirdim. Ro'molli xolangiz man o'sha videoyimni o'chirib tashladim. Yana ham aytaman, ertaga savol javob bo'lganda men sizni qalbingizni og'ritganim uchun ertaga mendan hisob so'ragan vaqtingizda men nima deyman? Qalb og'rig'i yomon. Aytilganki, Ka'batullohni buzilishi, Ka'batullohni borib buzgan odam kechirilishi mumkin, lekin birovning qalbini vayron qilgan inson kechirilmaydi. Shuning uchun Dilbar, Yulduz, qizlarim, u videoni o'chirib tashladim. Qo'rqqandan emas, sizni qalbingiz uchun, sizni xafa qilganim uchun o'sha qayta ko'rib ko'ngli ezilmasin, qalbi og'rimasin dedim. Lekin o'zgarish katta, chiroyli qiz bo'libsiz, reklamalarga yuribsiz, ko'z tegmasin. Ana u salonlarga kiryapsiz, Yulduz qizim, rahmat, Yulduzjon qizim. Faqat ana u sizning bolachalaringiz bor-ku, bularni videoga olib chiqadigan, o'shalarga ayting. Qizlarni u holatda so'kintirib, u holatda kimnidir ustidan kuldirib, kimgadir qarshi qo'yib video qilmasin. Bu hammaning nafratiga olib keladi, noroziligiga olib keladi. Xullas, Yulduz, Dilbar, ro'molli xola, ro'molli ayol sizga yoqmagan videoni o'chirdi. O'zgarish katta, bundan xursandman albatta. Demak, tanqid ham kerak, negativ ham kerak. Doim sizlarni shunaqa go'zal, chiroyli, tarbiyali, gaplaringizni bilib gapiradigan, nihoyatda go'zal ayol qiyofasida ko'rishni istayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Sizlarni yaxshi ko'raman, Dilbar. O'zgarish katta. Yaxshi tomonga o'zgaring. Alloh rozi bo'lsin. Omon bo'linglar, bolalar.